Qanday go'zal eding Buxoro, mencha bo'lib tunlar avvora, topolmadim bir sog' minora. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Buxorodan salom. Buxoroning ajoyib yangi mehmonxonalaridan biri Qamar deb ataladi. Qamar muqaddas kitoblarimizda ham tilga ishlatilgan oy ma'nosini beradi. Baribir Buxoroga kelganda nimadir aytish kerak, nimadir o'quvchilarimizga yetkazishimiz kerak. Ancha bo'ldi sizlar bilan ko'rishmaganimizga. Hozir Buxoroni 3 kundan beri aylanyapman. Mana tong payti yana aylanib chiqdim. Naqshband ko'chasigacha borib, yana Kritiy bozor deb ataladi bu oraliqda joylashgan mehmonxonadaman. Baribir Buxoro o'zining avvalgi xususiyatini yo'qotgan, ya'ni ko'rinishini demoqchiman. Sababi hozir Buxoroda katta ishlar qilinyapti. O'sha ishlardan bittasi keling Boqi shahri qurilyapti. Boqi shahri shaharning o'rtasida qurilyapti. Balki chetroqda qilganda yaxshi bo'larmi degan fikrga borasizki, juda ko'plab imoratlar, endi imoratlar qaysi paytda? Asosan tan olishimiz kerak, Abulxayriylar davrida qurilgan. Ya'niki 16-chi asrning boshlaridan deylik Masjid-i Kalon, Mir Arab madrasalari 1514 yillardan keyin bunyod etilgan. Ya'niki Shayboni xonning Marvda mag'lub bo'lishi, Ubaydulloh xonning Buxoroda obodonchilik ishlarini boshlashi bilan bog'liq bo'ladi. Bugungi mavzuyimiz ikkita buyuk shaxs haqida bo'ladi. Ularning ikkalasini ham buyuk deb bo'lmaydi. Bittasini buyuk deymiz albatta, u tengsiz daho, bashariyatning buyuk farzandi. Bu ikkalasini ham taqdiri Buxoro bilan bog'liq. Ikkalasi ham Buxoroda o'ziga xos Buxoro tarixida qolgan, ularning xotirasida qolgan, ularning ikkalasining ham xotirasida alamli xotiralar qolgan deb aytamiz. Buni tanlashimga mavzu ajoyib bir do'stimiz, aniqrog'i Facebook'da do'stlashganmiz. Facebook yulduzlaridan sanaladi, ajoyib asarlar yozadi. Lekin Zilolaning asarlarini men o'qimayman. Bitta asarni o'qiganman, to'g'ri tan olishim kerak. Keyinchalik boshqalarini o'qimaganman. O'sha asarni mazmuni shunaqa. Amir Olimxonga kimdir bir ayol tegadi. Bir kechalik, ikki kechalik xotin bo'lgan. Amir Olimxon qochib ketadi. Bu ayol erga tegadi. Mazmunini aytayapman. Erga tekkandan keyin oradan 50 yil o'tgandan keyin haligi eri yur seni bir arkni aylantirib kelayin deydi. Arkda bir kecha balki bir oy bo'lgandir, az aniqisimda yo'q. Asar mazmunini aytayapman. Bo'lgan ayol endi kampir o'zining 50 yil yashagan erining oldida amirim deb uning lablari pichirlaydi. To'g'ri, muallif badiiy obrazga ega. Badiiy obraz yaratishga, nimalarnidir yozishga quyi ega. Lekin o'zbek ayolining bir 50 yil yashagan erining oldida avvalgi erini eslab lablari pichirlashini kim eshitgan bilmadim. Bu Chingiz Aytmatovning Jamila asari o'sha paytlarda ko'klarga ko'tarilgan, keyinchalik bu erini kutmagan, eriga sadoqat ko'rsatmagan ayolga albatta bugungi o'quvchilarning munosabatlari boshqacharoq. Keling, ikkala qahramonimiz haqida gapiramiz. Ularning bittasi yuqorida aytganimdek bashariyatning daho farzandi Zahiriddin Muhammad Bobur. Ikkinchisi esa Amir Olimxon. O'zining otasi Abdulahad xonning tili bilan aytganda Olimgov. Buni yerga urmoqchi emasman. Faqat ikkalasini qisman solishtiramiz. Buni sababi nimaki bu ikkalasini solishtirishga? Mana shu Facebookda ajoyib asarlari nashr etilayotgan juda ko'plab muxlislarga ega Zilola xonim menga shunday satrlarni yozganki, Bobur opasini berib ketdi degan. Ya'ni Boburni ayblayapti. Boburni ayblovchilar juda ko'p. Yuqorida aytganimdek, bu ikkalasini ham taqdiri Buxoro bilan bog'liq, ikkalasi ham keyinchalik Kobulda qo'nim topadi. Ya'niki abadiy qo'nim topadi. Bittasi o'sha Kobulda Malimovarov nahridan chiqib ketib, o'z davlatini, ya'ni Temuriylar davlatini qo'ldan chiqargan, hech qayerdan yordam bo'lib kelmaganidan so'ng
Kabulga ketib, Kabulda davlat o'rnatib, yana keyinchalik qaytib kelib, Samarqand taxtiga egalik qildi va yana Samarqandni qo'ldan chiqargan Bobur bo'lsa, uning qabrini hamisha gullar bilan, ya'niki duo qilib turuvchilar bor, uning yoniga kelib ziyorat qiluvchilar bor, shunday bir shaxs. Ikkinchisi esa uning qabri ham bugungi kunda unchalik endi kimlardir ziyorat qilishi mumkin. Mana bu kitobda bor ekan. Mana Amir Olimxonning bu qabri. To'g'ri, u ham amir edi, unga ham hurmat ko'rsatilgan. Bittasi mana shu vatandan umuman o'sha 1512-11 yil ikkita jang bo'ladi. Ubaydulloh xon bilan bo'lgan janglarda mag'lub bo'lgan Bobur barcha farzandlarini o'zi bilan olib ketadi. Boburning 5 ta farzandi Samarqandda edi. 5 ta farzandi tug'ilgan edi. Gulbadan begimning kitoblarida bor Humoyun nomida. Va pulsiz chiqib ketdi. Boburda hech qanday pul yo'q edi. Ikkinchisi esa faqat pullarni oldi. Hattoki o'zining juda ko'plab haligi son sanoqsiz xotinlarini va ularning orasida 3 ta farzandini tashlab ketdi. Tasavvur qilasizmi? Farzandini tashlab ketyapti. Menga tana qilishdan oldin Bobur haqida gapirib, Bobur opasini bertishdan oldin tarixni sal chuqurroq o'rganish kerak edi. Chunki bu bizning tariximiz. Ikkala shaxsning o'rtasida 400 yillik farq bor. Ya'niki 1910 yili Buxoro taxtiga o'tirgan Amir Olimxon nimalarni amalga oshirdi? Hamisha Buxoro kelayotganda albatta kitoblar o'zim bilan olib kelaman. Narshaxiyning Buxoro tarixi kitobi bu men uchun eng sevimli kitob sanaladi. Uni albatta olib kelaman. Bu safar ham kelayotganimda o'sha kitoblardan bittasi Nargiza Jumayeva Sitorayi Mohossa bo'yilib. Ajoyib kitob. Ilgari o'qiganman. Kecha Sitorayi Mohossaga borganda qizni so'radim, qayerda o'tiribdi deb. Chunki kitobda bitta gapga e'tibor qilmagan ekanman. Baribir tarixiy kitob bo'lgani uchun unga fikr bildirib ketishimiz kerak. Sitorayi Mohossani maktab shoh saroylari sharqdagi eng noyob me'moriy obidalardan biri. So'z yo'q, to'g'ri aytibdi. Tehrondagi 19. asr shohlari, Dehlidagi Boburiylar saroyi va dunyoda boshqa mashhur me'moriy majmua shahrida, ya'niki hukmdorlarning qarorgohlari bunchalik yaxlit me'moriy majmua shahrida davrimizga yetib kelmagan degan gapi menda shubha uyg'otdi. Umuman bu qizimiz hali Boburiylar saroyi haqida zarracha tasavvurga ega emas. Buni sababiki chunki kim borgan bo'lsa ko'radi, buni brani tanklar bilan buzib bo'lmaydi. O'sha Dehlidagi saroy haqida gap ketadigan bo'lsa. Chunki uning balandligi 33 metrgacha, balandligining o'zi 33 metrgacha. Sitorayi Mohossaning devorlari saqlanib qolinmagan, lekin ma'lumotlarda balandligi 6 metr, eni 3 metrligi belgilangan. Bu yerda g'ishtdan bo'lsa, Hindistonda toshdan. Mayli, qo'yaveraylik. Buxorodan yaxshi ko'radi Amir Olimxonni. Sababi mana shunday ekskursiya o'tayotganlarda bir joyda aytdimki, "Этот бездарный генерал-лейтенант" degan so'zni ishlatib yuborsam, haligi nazoratchi kelib, "Iltimos aka, bunaqa so'zlarni aytmang, biz yaxshi ko'ramiz" dedi. Yaxshi ko'rish kamal haqqi bor. Lekin general-leytenant unvoniga sazovor bo'lgan bu shaxs bironta jangda g'olib chiqqan emas. Faqatgina ruslarning yordami bilan taxtga o'tirish paytida bu paytda Karmana hokimi bo'ladi va otasi kasallanib qolgan Abdulahadxon hali otasi tirikligida ruslar tomonidan taxt egasi deyilgan shaxs edi. Oldin ko'rsatuvlarimizda Buxoro tarixini o'rganganimizda Amir Olimxonning taqdiri haqida uning tarjimai holi haqida ma'lumotlar berganmiz. Rus tilini yaxshi bilgan, arab tilini, fors tillarini yaxshi bilgan bo'lishi kerak, chunki o'sha davrda bu tabiiy edi. Va shu bilan birgalikda 13 yoshida Sankt-Peterburgga ruslarning Kadetskiy korpus deyiladi, qachonlardir avvalgi imperatorlar tarafidan ta'sis etilgan o'sha joyda tahsil olgan. Tahsil olish uchun ham xalqning pullaridan juda yaxshigina sovuriladi. Albatta o'sha yerda yurganda, mayli o'sha paytlarda Abdurattif
Abdullah fitratning gaplarda misollar keltirgan edim, lekin ko'p o'quvchilarimiz buni to'g'ri tushunishadi. Fitratda albatta Amir Olimxonga nisbatan do'stona munosabat yo'q edi. Bizni boshqa narsa qiziqtiradi. Kecha kelgan kitoblardan bittasi Amirning xazinasi degan kitob edi. Nihoyatda yaxshi kitob. Aslida bu Amirning xazinasi emas. Bu Buxoro xalqining xazinasi degani to'g'ri kelar edi. Yuqorida aytganimdek, Bobur hech qanday pulsiz ketdi. Amir Olimxon esa Buxoro xalqining pulini olib ketdi. Nafaqat olib ketdi, jonini saqlash uchun uni ko'chalarga sochdi. Jonini saqlash uchun Zarafshon daryosidan o'tayotganda ham sochadi. Undan oldin 2 marta. Bu haqda o'sha rus uchuvchilarining aynan shu narsani aytmoqchi edim. O'sha Zilolani bergan savol shu bo'lganki, Toshkentga keldi. Nima uchun ruslar samolyotda quvib yetmadi dedi. Samolyot razvedka edi. O'sha samolyotda uchgan uchuvchilarning xotiralari bor. Agar adashmasam, Arxangelskda chop etilgan bu kitob. Lekin uchuvchilardan bittasi Arxangelskdan bo'lgan. Tasavvur qiling, sovuq bo'lib kelgan shaxs. Amir Olimxon o'sha Buxoro xazinasi kitobidan misol keltiradigan bo'lsak, uzr, ertalab kofe ichishni yaxshi ko'raman. Bu kofeni ham o'sha Isroildan kelgan mehmonlar. Mehmonlarimiz har yili keladi. Kecha so'radim, nega kelasan? Har yili Buxoroga kelyapsan. Nimaga? Buxoroni yaxshi ko'radi. Lekin bular Buxorolik evreylar emas. Kimdir Moskvadan, kimdir Olmatadan, kimdir Sankt-Peterburgdan, Ukrainadan. Lekin Buxoroga kelishadi. Bugun mana 3-chi kunimiz. Shunaqa kofe berishdiki, yaxshi kofe ekan. Reklama bo'ladi, ko'rsatuvlarda ham. Uzr. Chalg'imaylik. Demak, o'sha kitobda, Buxoro xazinasi kitobda hozir qayerdadir yotibdi. Meni esimda qolgan raqamga e'tibor qilamiz. 18 tonnaga yaqin, 17 tonnadan ko'p qancha edi? Uzr. Oltin quymalari bor edi. Undan tashqari qancha pullar bo'ladi? Mana shu pullarni qurol-yarog' olish uchun sarflasa bo'lar edi. Dunyoning eng qudratli davlatiga aylanish uchun albatta pul kerak. Amir Olimxonda o'sha kitobda keltirilgan ma'lumotlar, undan boshqa kitoblarda ham shunday ma'lumotlar borki, Buxorodagi xazinani hisobga olish kerak bo'ladi. O'sha arkda tagxonalar deyilgan, yer to'la, podval degan so'zlar ham ishlatiladi. Tagxonalarda qancha oltin borligini hech kim aniq bilmaydi. Amir Olimxon davrida ularni hisobga olish kerak bo'ladi. Sanoj deyilgan, ya'ni 5000 tanga sig'adigan, 10000 tanga sig'adigan qoplar deylik. O'sha sanojlarga solingan va ularni umumiy sanaladi. Bitta xonadagi tillalarni sanab bo'lganiga 2 sanaydida, ular uyga jo'natib ruxsat beriladi. Orada ma'lum vaqt o'tgandan endi bitta xonani sanab bo'ldi, ikkinchisiga boshqa kishi kiradi. Boshqa hisobchilar, savodli odamlar kiritiladi, sanaydi, pullarni qo'yadi va bularga ham ruxsat beradi. Bularning barchasi sirli ravishda yo'qoladi. Kimdir uyda yong'in bo'ladi, kimdir kasallikdan vafot etadi va hokazolar. Tasavvur qiling. Oxir-oqibatda bu yerdagi tillalarning umumiy pulni miqdoridan faqatgina 3 kishi vaqf bo'ladi. Hatto o'sha muhosib deyiladi, bosh hisobchi, ya'ni biz tilimizda buxgalter deymiz, u ham aniq hisobini bilmaydi. Buni esa top boshi bo'ladi. Top boshi ham oxir Amir Olimxonga aytadiki, bizga bu bolsheviklar dushmanlar kelyapti. Ya'niki pullarni ishlatib Angliyadan bular yoniga elchilar kelgan, ya'ni Hindistonda turgan Angliya gubernator nomidan. Bu top boshi ham bechora o'lim topadi mana shu taklif uchun. Oradan ko'p o'tmay Amir Olimxonning eng ishongan bosh vaziri Qushbegi ham vafot etadi. Faqat Amir Olimxonning o'zi biladi. Demak, 1919-yilda rus qo'shinlari, endi boshqa Chor Rossiyasi qo'shinlari emas. Chor Rossiyasi qo'shinlari davrida bular ayishini surib yashashdi. Amir Olimxonning o'zi kelib chiqishi ham buni ilgari darslarimizda aytib o'tganmiz. Bular faqatgina Amir Nasrullohxon davridagina, Amir Nasrullohxondan keyingi amirlar, ya'ni Amir Olimxonning bobosi Muzaffarxon, otasi Abdulahadxon, bular rus vassallari edi. Ayniqsa Abdulahadxon
har yili Qrimga borib dam olishni yaxshi ko'radi. Yaltada uni o'zini qurgan qarorgohi bo'lgan. Endi ruslar bunga shunaqa imkoniyatni bergan. Bu keyinchalik O'zbekiston pansionati bo'ladi, deyangizmasam. O'sha yerda kitoblarda ham keltiradi. Abdulahadxon rus hurliqolari bilan maishat qilishni yaxshi ko'rardi. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Amronxon ham bu narsadan bemahra qolmadi. Avvalo u o'sha Sankt-Peterburgda o'qib yurgan paytlarida, keyinchalik esa taxtga o'tirgan paytlarida qanaqa islohotlarga harakat qilgan. Keyinchalik yo'q, davlat bilan qiziqmadi. Ya'niki davlat ishlari bilan. Bu hafta juda ko'plab misollar keltirishimiz mumkin. Hozir esa xazina haqida. Demak, mana shu xazinalar bor, lekin xazinani sarflamayapti. Endi bolsheviklar kelganidan so'ng Amralxon qochishga tushadi. Bir kecha Setaray mahallasida to'xtab, ertasi kuni yo'lga tushib ketadi, ya'niki Karmanaga boradi. Karmana orqali Hisorga o'tib ketyapti. Umuman Arkni Frunze bombardimon qildi deyishadi. Frunze ultimatum jo'natgan, osonlikcha taslim bo'lsa, lekin Ark o'sha samolyotlardan tashlangan bombalar deylik, rus tilidan kirib kelgan bo'lsa ham, bu paytda Mikhail Frunze Samarqandda edi. 2 kundan keyin yetib keldi. Amralxon barcha boyliklarni olib keta olmaydi. Ya'niki, ma'lum bir qismini o'zi bilan oladi. Tillalardan masalan olib ketgan quymalar, faqat tangalarni olib ketyapti. Uning ham qanchadir qismini juda ko'plari qolib ketgan. Bunga qaytamiz. Bunda bu haqda ma'lumot beramiz. Va o'sha Zilola savol bergan samolyotchilar nega quvib yetmadi? Bu bir kecha Karmanada turgandan so'ng bir boyning uyida turadi. Bechora u boy ham kim xonadagi mehmon bo'lganini bilmaydi. Ertasi kuni buni biladi-yu, amerikanligini xalq bildi va boyni ham bechora o'takasi yorilib 3 kun o'tmas o'ladi. Amralxon qochib ketyapti. Hisorga, Hisor tomonga ketyapti. Uni yo'lini to'sishga qizillar harakat qilyapti. Qizillar yetib kelish paytida bular o'sha tillalarni tashlab rus askarlari ham insonga nafs berilgan tashlangan tillalarni yig'ishga harakat qiladi. Hatto Frunzeni o'zi ham pullardan olgan, ya'niki qaysi bir qilichlarini va boshqalarini bu vaqtda keyinchalik butun dunyoga jar solinadiki, mana bolsheviklar xalqning pulini talayapti degandan so'ng Lenin buyruq beradiki, Moskvadan turib qattiq nazorat ostiga olishni va bu yerda ba'zilari jazolanadi o'sha komandirlardan. Bu alohida mavzu. Demak, Amralxon jonini saqlash qolish uchun pullarni tashlab ketyapti. Zarafshon darasi bo'yiga yetganda yana buni quvib yetishadi. Yana o'sha joyda tillalardan bir qopini tashlaydik, bir sanojini. Yana navkarlar o'sha tilla yig'ishga tushadi. Buni tarixi juda qiziqarli, keyinchalik ma'lumotlar ham bor. Bu vaqtda og'zini qaytamiz. Demak, shunday qilib Amralxon jonini saqlab qoldi. Endi solishtiramiz. Zahiriddin Muhammad Bobur o'sha G'ijduvon jangida mag'lub etilganidan so'ng endi unda taqdiri ilohiy edi. Ubaydullohxon taxtga o'tirish kerak. Boburning piri bilan Ubaydullohxonning piri bitta odam Xo'ja Ahror Vali hazratlari edi. Uni tushiga kirgan edi. Boburni tiriklay chiqarib yuboradi. Bobur bir marta Qarshi jangida, Hisor jangidan so'ng Ubaydullohxonga imkon bergan bir kun chiqib ketdi, oldin chiqib ketishiga bir kun to'xtab turadi Qarshida. Qarshiga hujum qilishdan oldin. Endi qarangki, Bobur ham Hisorda 6 oy turgan, Amralxon ham 6 oy turadi. Ya'niki Boburda endi birinchi jangdan keyin Safavillardan keladigan yordamni kutyapti. Amralxon ham xuddi shunaqa. Amir Omonulloh bilan Buxoro amri bilan shartnoma bor edi o'rtada. Ruslar bilan shartnoma bor, endi qo'yaveramiz uni, shartnoma amalga oshmadi, qachqalarga ish bermadi. Amralxon o'zining boshiga qayg'uli kunlar tushgan, u tarafdan inglizlar. Xullas Amralxon Amralxonga yordam bermadi. Amralxon 6 oydan so'ng men hali hijrat qildim, shunaqa kitobi bor. Men qaytib kelaman qo'shin to'plab deb Amudaryoni nariyog'iga o'tib ketadi 1920-yil mart oyida. Zahiriddin Muhammad Bobur esa endi avval o'tgan, uning o'zining aniq joyi bor, Kobul uning davlatining poytaxti va keyinchalik
Doğru Babur'da niyet bu arada kayıt bir. Evvel Hindistan'ı boysunduruş. Uşa joyda devlet kurup Babur kaldığı joylarda. Amiral Hoca bunu kayıt girmedi. İkkalasın farkı ne deydi? Fark şundaydı ki Babur küçüzlükten, birinciden Necmi Sani Babur'a hiç kendi imkanet vermedi. Yani özü komandanlığı kolga aldı, özü mağlubiyet göçmedi. Babur iştirak etti. Ki ingi cengde de mahcuman. Amir Alukhan'da ise cüdekette küçü var idi. Avala İbrahim Nakay, İbrahim Korbaşı. İbrahim Korbaşı da 15 minden köpürak kuşum var idi. Şu buradan bir gelikte hazır ki Navai çölleri de ismini istekiltir almayı yapman, özür sorayım. 16 bin koşun gibi yine bitti bir durdu. Bir de 31-32 bin koşun var. Amir Alukhan'ın küzetip var uçuna sonra kançaydı. Amir Alukhan'ın özünün kiltirgen kitabı da Bukhara halkının hasratı tarihi değil. Ben şunu hiç düşünmedim. Hasratlı tarih buluşum. Lekin hasratlı yam tarihi bular iken. Uşanda itadı ki Amir Alukhan 100 bin kişi menge ergeçti dedi. Tasavvur kılın 100 bin kişi. Bu adli halk idi. Yani ki o etiyapti ki meni şunu küzetti, meni şunu çalık yakış görer idi. Yakış görgen borusun. 10 teden bitti, 1000 teden bitti. Saval tuğuladı. Nege uzinin püştü kemerinden tuğulgen farzandin hürmat kımadı. Hala onu farzantlar hakkında yapıramız. Uşa taşlap getirilgen farzantlarge uşa Sovet devleti egalik kıldı. Yani ki gamhorluk kıldı. Onların üçelesini yetim khanaga tapşırdı. Uçalasın takdiri hakkında hani yaparımız. Lekin onların orası bittesi otasından narazı buladı. Yani bugün günler ayçi olsam bu kaldı ki o şey, Bolşevikler tazik olsa da otasından geçti. Ve hakaza hakaza. Lekin o şey ilgit Şahmurat Alimov. Hakikatten bana bir de bu kitapta şey, kızımız Nergiz Cumayver resmini keltirgen. Bana şu insan Amir Alukhan'ın oğlu Şahmurat Alimov. Alim familiyası kaldı. Yani otasından vazgeçedi. Bu hakiki general bol derecesi yeti yaptı. Yani otası yasama general olsa bu uşa ikinci cahan uruşu değildi. Bugün günde Luvatan uruşu değil genel geri. Bana şu ikinci cahan uruşu da hakikaten cesaret kursatken ve general derecesi yeterdi ki özünün bilimi, özünün layakatı bilim. Ve uruş tükenden sonra uzak yıllar Moskva'da Harbi Akademi'de ders verirken. Babur farzandlarını kaldırıp gitmedi. Şimdi bu şey Zilal'a soru. Zilal'a hanım. Farzandını taşlayıp gitken adamını maktayımız mı? Ben taşlatmak için asman. Soru veriyip ben. Siz ise opasını taşlayıp gitti de bunu taşlattı yapsız. Opası saf musulmanga nikah arkalı turmuşka çıktı. Amir Alukhan ise özünün farzandları, hatınları, bütün halkını kimlerin koliga taşlayıp gitti? Namusulmanlar ge. Babur'un Safaviler bile ittifak hakkında taş atıcılar. Manusur masalani uylap göringizler. Yani ki doğru Safaviler hem Musulman. Onlar Musulman. Fakat mezhebi başkaydı. Bu masalada hali kim ki Babur'un itikadını urgenemen dese onun mübeyyin eserini okuş gerek. Zilalan'ı bir yapı buldu menge. Ben mübayin eserini okuyamam. Arap alifası dedi. Yok. Ben hiç olmayayım Zilal'a. Arap alifası okuyanız yok. Avvalı mübayinli kuluge bir mertir şulegen adam. Yani ki hiç olmasa iki de varağını okuyan adam. Babur'un itikadı onun kimliğini yakışı biledi. İki de varağından düşünüp olasınız. Çünkü Babur'un acayip satırları var. Bana şu kançalik onun dindar ekenliğine. Şimdi Amir Alukhan bilen Babur'a yana kaytamız. Çünkü onların Kabul'daki hayatı kanday keçti. Zahirde Muhammed Babur Kabul'da nihayette kettişlerine amelge aşırdı. Kabul taktiki oturgen de Babur indigine 21 yaşta idi. Ve uzunun bütün akıl zakavatı bilen uşa joylardaki adli halkının turmuşunu kızıktı. Çarvatçılık bilen kün keçiredigen adamlarını tağlarda, soğuklarda, kışlarda kıynaladigen adamları Kabul atrafına alıp gelip onlarını oturaklaştırıcı hareket kıldı. Bir yıllık daramadını hesabla alıp kança pul yetişi mümkünlüğünü hesabla aladı. Küçülü Babur iktisatçı bugün bu sahali örgenilmegen.
va shu bilan birgalikda asta-sekin o'z davlat sarhadlarini kengaytirib bordi va Hindistonni fath etdi. Qizig'i shundaki, har yili endi o'sha Hindistonda qo'lga kiritilgan juda katta boyliklarni, juda katta boyligida ularni xalqqa tarqatib berdi. Makka Madinaga nazir sifatida jo'natdi. O'ziga yordam bergan qachonlarda, qaysi yurtlarda darbadarlikda yurgan bo'lsa, qaysi qishloqlarda odamlar bo'lsa, ularning barchasiga pullarini tarqatdi. Va Boburiylar bugungi kunda bizgacha yetib kelgan Samarqanddagi Amir Temur maqbarasini ta'mirlash uchun har yil mablag' jo'natib turishdi. Amir Olimxondan esa bunaqa narsa qolmadi. Endi me'moriy obidalar haqida gapirganimizda Buxoroda bugungi kunda sanoqligina me'moriy obidalar bizga eski davrlarni eslatadi. Bulardan bittasi albatta Minora-i Kalon. Minora-i Kalon 1147-yilda bunyod etilgan. Bu raqam kimlargadir tanish bo'lishi mumkin, sababi ana shu 1147-yilda hozirgi Zilola do'stimiz va boshqalar tirikchilik qilib yurgan shahar, dunyoning yirik shaharlaridan biri Moskva. Moskvada asos solingan. Yana bundan tashqari Mag'oka attorini aytishimiz mumkin. Bu ham o'sha 12-chi asrlarga borib taqaladi. Undan tashqari Arkni albatta aytamiz. Qolganlari Abul Xayriylar davrida qurildi. Temuriylar davrida qurilgan juda ko'plab me'moriy obidalar o'sha Shayboni xonning siyosati oqibatida ular yo'q qoldi. Ularda saqlanib qolganlardan Chashmai Ayub bilan endi Somoniylar maqbarasi bularni aytishimiz mumkin. Umuman bugungi suhbatimiz cho'ziblaq ketdi. Bu yerda hech kimga zarracha adovat yo'q. Faqatgina olim yoki o'sha ziyoli sanagan shaxs tarixga to'g'ri qarab, to'g'ri baho berishimiz kerak. Kimnidir ayblashdan oldin uni chuqurroq o'rganishimiz kerak. Imkon qadar bundan keyingi chiqish beradigan yoshlarimizga to'g'ri ma'lumot berishimiz kerak. Yana bir marta Zilolaga ham, boshqa yurtdoshlarimizga ham salomatlik tilayman. Barchalaringiz omon bo'lingizlar. Hali Bobur tarixini ko'p o'rganamiz. Amir Olimxon tarixi esa bizning tariximizdagi qora dog' bo'lib qoladi, lekin baribir bu ham bizning tariximiz. Buxoroni yaxshi ko'raman. Buxoroga marhamat. Ziyoratga kelingizlar. Buxoroni sayohat qilingizlar. Omon bo'lingizlar.